Scott va Liting ular bir-biri bilan qayerda tanishib qolishgan? Aynan o'sha kuni, ya'ni 2016-yil tanishganmiz. Oila qurish yo'lidagi qarshiliklarni qanday yengib o'tishdi? O'zimizda qizlar ko'p deganman. Xorijlik qiz o'zbek xonadoniga qanchalik ko'nikib ketdi? Oyjon bo'ldim men dedim, o'zim ishni ham qilaman dedim. Qaynona kelin qaysi tilda gaplashmoqda? Barchasi haqida bugungi dasturimizda. Oiladan 10-tamiz. Eng katta men, 6-ta qiz, 4-ta o'g'il. 89-yil Qozog'iston Respublikasi kelin bo'lib tushganmiz. 8-ta o'g'ilmiz. 6-chi kelin bo'lib tushganman. Keyin o'g'illarim hammasi Sirdaryodan, faqat bitta o'g'ilim shu Qozog'istondan. Men asli Qozog'iston davlatining Chimkent viloyatida tug'ilganman. Turmush o'rtog'im bilan sizning davrimizdagi o'rtog'imni to'yiga kelib, bir-birimizni ko'rib tanishganmiz. Taqdir bo'ldi, turmush qurdik. Endi baribir begona joy boshqacha, sharoit boshqacha, nima yo'q. 3 yil yashab, keyin 92-yil Gulistonga ko'chib keldik. Qurilishda ishlashim kerak edi, shuning uchun men Guliston shahriga kelib, shu yerga ishga kelganmiz. Mana bu yil 13-mayda 31 yil bo'ldi turmush qurganimiz. 3-ta o'g'lim bor. Murodjon katta o'g'lim, keyin Ilhom, Shahzod. 3 yil farzand ko'rmaganman, kim bo'lganda keyin ammasi Murodjon deb ism qo'ydi. Murod akam oilada katta bo'lgani uchun shu izlanishda deb akam tinch turmasdi masalan. Endi o'g'lim doim harakatda bo'lib kelgan bola. Tillarga ham juda qiziqishi baland edi. Hamma tomonlama ingliz tilini ham shu o'zi litseyda chet tillar yo'nalishida o'qigan. Bir narsaga harakat qildimmi, oxirgacha erishaman. Endi agar erisha olmasam, bir qandaydir bir muddatdan keyin yana bir bor harakat ko'raman. Intiluvchan. Hamma tomonlama misol uchun mana shu o'qishini ham Xitoyga borishiga misol uchun men nima aloqam yo'q. To'g'ridan-to'g'ri o'zini fikri bo'ldi, shu yerga borish. Shu aytganini qildim, mana shu Xitoyga boraman, shu yerga o'qiyman, shu yerga nima qilaman deb. Endi bizlar xohlamadi, uy uzoq, boshqa joy deb. Albatta yo'q deganman. Shuncha joy bor Xitoyda, nima qilasan deb. Uylan tanishmoqchi bo'lishgan, lekin erta deganman, hali bir kasb egasi bo'lmaganman. Pul qo'lni kiri, bugun bor, erta yo'q. Kasb ilm bo'lsa, ertaga qo'rqmaysiz hayotdan. Olg'a intilasiz. Men ismim Liting. 1997-yil Xitoyning Shenchjen shahrida tug'ilganman. Ota-onam tikuv fabrikasida ishchi bo'lib ishlashadi. Bir nafar ukam bor. Bolalik xotiralar haqida gapiradigan bo'lsam, yozda bobomni uyiga borganim esimga tushadi. O'shanda tog'oraga muzdek suv to'ldirib, ichiga tushib olganman. Mazza qilgan edim. Suv isib ketgach, almashtiray desam, shamollab qolasan deb bobomlar qo'yishmagan. Haqiqatda shamollab qolganman. Lekin shoh bo'lmaganman. Odatda uyda dars tayyorlab yoki televizor ko'rib o'tirardim. Ukam ham menga o'xshaydi. Sodda, kamgap, aslo shoh emas. Nazarimda shohlik qilishga bizda vaqt bo'lmagan. O'qishlarimizni jiddiy nazorat qilishardi. Bolalik orzuim esa o'qituvchi bo'lish edi. Maktabda ingliz tilidan dars beradigan o'qituvchimiz juda bilimli edi. Shunga havas qilib, men ham u kabi bo'laman derdim. Ammo keyinchalik xalqaro menejment sohasida o'qidim. Darslarimiz asosan ingliz tilida bo'lardi. Aytgancha, Guandun xorijiy tillar universitetida tahsil olganman. Turmush o'rtog'im bilan shu yerda tanishganmiz. U ham shu ta'lim maskanida o'qigan. Sportda tanishganmiz, sababi o'qishdan tashqari biroz sportga qiziqganimiz uchun o'sha maktab boshida sport zalida erkin kurash, shu og'ir atletika biroz shug'ullanib turamiz o'qish vaqtida. Men rostini aytsam, sportga umuman qiziqmayman. Faqat sport turlaridan do'kon aylanish jonu dilim. Axir bu ham harakat-ku. O'shanda esa nimaga sport zaliga borganman bilmadim. Yuragim tortgan menimcha. 1 aprel edi. Aynan o'sha kuni, ya'ni 2016-yil tanishganmiz.
Esimda qolgani Murod aka qizil futbolka dedi. Og'ir atletika bilan shug'ullanayotgandi. Men esa yugurayotgan edim. Zalda endi bir kun ko'rasiz, ikkinchi kun ko'rasiz, baribir salom berasiz. Xitoy tilini o'rganayotgan vaqti, o'sha o'rgangan narsangizni, misol, sinab ham ko'rasiz, gaplashib ham ko'rasiz, yoki Xitoy tilidan bir qandaydir uy vazifalar bo'ladi, yordam kerak bo'lib qoladi. Shu ma'noda bir-birimizga nima dedi? Ulanib ketdi-da. Oddiy kundalik yumushlar yuzasidan gaplashardik. Bugun nima qildik? O'qish qanaqa o'tdi? Hammasi mana shunaqa boshlandi. Vaqt o'tib, shu aloqalarni o'sha gaplashib borganimizdan keyin bir-birimizni tushunib ketdik. Qani desam, bir-birimizni hurmat qilib, bir-birimizni o'sha tushunib. Ota-onamni roziligini 3 yil kutganman. Otam rozilik bergan bilan ona baribir qattiq turgani uchun ona rozilik bering, baribir yo'q, men rozi emasman deb 3 yil kutdik. Endi o'zimizga to'g'ri kelmaydi. Bu yerda kelib yashaydimmi, yo'qmi? O'zimizda qizlar ko'p deganman. Qancha telefon qilardi onamga, xitoylik kelin olib kelganda, onam gaplashayman deb turdi dadam akam bilan. Telefon qilsa yo'q, Murod telefon qilsa gaplashmayman deb. Xitoylik endi qanday bo'ladi, nima bo'ladi endi, odamlar nima deydi, boshqa qiladi deb o'sha maqsadda endi sal qarshilik ko'rsatdilar. Vaqtinchalik narsadir bu, sen o'zimizda qizlar ko'p, mahallamizda ham, qishloqda ham ko'z ostimizda olgan qizlar ham bor. Kelib ko'r, shular bilan bir gaplash, balkim fikring o'zgaradi degan aliklar ham bo'ldi, takliflar ham bo'ldi. Lekin bizni takliflarni umuman qabul qilmadi. U bir yil yurdi, keyin yana kanikulda keldi. Oxiri ko'ndirdi, bizni ko'ndirdi. Endi men hayot qilaman dedi, men yaxshi ko'raman. Unga yo'q deb bu yerda uylantirsak ertaga u tashab ketsa, shunaqa voqealar bo'lganda. Endi bilaman o'g'limni. Shuning uchun men birinchi rozi bo'ldim, mayli, endi shunday ekan, shu qiz senga yoqibdi, sen shu qizni o'zingga shu umr yo'ldosh deb tan olibsang, shu fikring qattiqmi deb bir necha marta so'ragandan keyin, qattiqligini aytgandan keyin rozi bo'ldik. Men ota-onamga tanishganimizdan 1 yillar o'tib aytganman. Bir yaxshi inson bilan do'stlashib qoldim. O'ylaymanki, u sizlarga ham ma'qul bo'ladi deganman. Ota-onam do'stligimizga qarshi emas edi, ammo turmush qurish niyatimiz borligini bilishgach, fikrlari o'zgardi. Bittagina qiz Xitoyda erta turmush qurilmaydi. O'qish kerak, ishlash kerak, bir ikki so'm qilish kerak, keyin ota-ona uchrashuvga chaqirdi. Haliyam esimda. O'sha kuni juda ham hayajonlanganman. Murod aka esa xuddi eski tanishlardek otam bilan ikki qo'llab so'rashganlar. Til topishib ketdik, gaplashdik. Qalin puli bor edi. Qalin pulini so'ramayman dedi. Lekin qizimizni nima edi, o'qish puli, yashashi seni bo'yningda. Ungacha ota-onam meni ko'p savollarga tutishgan. Xuddi shu savollarni bu kishiga ham berib, rosa sinovdan o'tkazishgan. Javoblarimiz bir xil chiqqach, ko'ngillari xotirjam bo'lgan. Men tushundirganman-da, men O'zbekistonga qaytib ketaman. Xitoyda yashash niyatim yo'q. Ota-onam bor, uyim bor. Men qishloq joyda turaman. Mol-hol, parandachilik bor. Mayli degan. Kelganda kelin, koreyalik kelin, shu kinolarni qo'yib berganman. Nega deyinga? Albatta O'zbekistonga kelishga o'zim rozi bo'lganman. Ko'rgan filmlarim esa qiziq edi, lekin menda unaqa qiyinchilik kuzatilmadi. To'g'ri, bu yerga birinchi kelgan kunim hayajonlanganman. Ertalab oyjon tovuqlarni qarab yurgan ekanlar. O'sha yerga borib, salom berganman. Birinchi iyul kuni kelgan bo'lsak, oradan bir oy o'tib, ya'ni 1-avgustda to'y bo'ldi. Ungacha o'zbek tilida ko'p ishlatiladigan so'zlarni yodladim. Qolaversa, kelin salomlarini ham o'rganib oldim. Bu yerda bitta jiyanim bor edi, Toshkentda yashaydi, inglizcha o'qiydi. Keyin bitta qo'shnimizning qizi inglizcha. Ularni ikkovlarini olib keldik oldin. Ular tayyorlandi. To'yga qanday kirib salom qilishni, qanday o'tirish, qanday turishini ular o'rgatdilar. Bizda ham to'ylar qarindosh urug'lar davrasida nishonlanadi. Faqat kelin salom yo'q. Sizlarda esa kelinlar o'ziga xos tarzda salom qilishar ekan. Yana Xitoyda to'ylarga orkestr yoki biror guruhni chaqirishadi. Ular shoular ko'rsatib, raqslarga tushishadi. O'zbek to'ylarida esa bunday guruhga hojat yo'q ekan. Mehmonlarni o'zi maza qilib o'ynashar ekan.
2019 yil 7 iyul. O'tgan yili 1-iyulda kelgan bo'lsam, bir marta uyga borib keldim xolos. Mana 1 yildan beri shu yerda yashayapman. Nima deydi? Xitoyda hayot bosimi boshqacha. Hammasi shiddat bilan kechadi. Bu yerda xotirjamlik bor. Shu jihatdan farq sezdim. Begona joy o'tirmayman yoki buni yemayman, unaqa bo'lmadi. Endi ob-havoga desa ham bo'ladi. Issiqchilikka bosh kelganda yozda kelardilar, endi sal qiyin bo'ldilar issiqqa. Lekin ko'nikib ketdilar. Boshqa qiyinchiliklar bo'lgani yo'q endi. Boshqa urf-odatlarni o'rtagan o'zi tushuntirib, boshqa qilib o'rgatib kelganlar-da sekin-sekin. Bu yerga kelib, o'rganib, betdi urf-odatlariga o'zi bo'lmagandir deb o'ylayman. Endi Oyshapani o'zlaridan gaplashganimizda, Oyshapa o'zlari aytgan, harakat qilyapti, o'rganishga bizni urf-odatlarimizni, kelinlik vazifalarini o'rganyapti asosan dedi. Qiziqish bilan yana. Kelinlik vazifalariga keladigan bo'lsak, hozir 21 asr. Asosiy yumushlarni texnika vositalari yordamida bajaryapman. Shunga bu ishlarda qiyinchilik sezmadim. O'ziga sharoit qilgan. Endi boshida shu hovlimiz katta bo'lgani uchun supurish salmon bor edi. Uskunani olib kelib, shart-shart ishini qiladi. Oyjon bo'ldim men dedi. O'zim ishlarim qilaman dedi deb qo'yadi. Oyim ham bo'pti qolar deb qo'yadilar. Suraydi nima ish bor? Shuki uni qilib bo'ldim, uyni plastos qilib bo'ldimmi, keyin yana nima ish bor? Qilmayman, bilmayman degani yo'qda. O'zbek taomlarini ham hozirgi kunda anchimuncha pishirishni o'rgandi. Onasi, ya'ni qaynonasi o'rgatyapti. Yaxshi o'rganyapti. Keyin bir kuni xamir yoyib chuchvera qilayotgandim, oldimga oldim, qarasam chiroyli chiroy tugyapti. Keyin yoyib beraman, o'zi tugib qo'yadi. Mantini ham yoyib qo'yaman, go'shtni kesib, keyin o'zi tugib nima qiladi. Nima bugun ovqat deydi. Qaynatma sho'rva desa, ki o'zi biladi qancha nima olishni. Suvini sol beraman, o'zi hammasini to'g'rab, nima qilib, keyin ko'ring deydi, pishdimi yo'q. Endi harakat qilyapti. Ajon! Ajon! Chuchvara, manti, sho'rva. Hazlash, bugun nima ovqat desam, shu uchtasidan bittasi bo'ladi. Voy, dedim, osh qilib, bir osh yeylik deyman. Onamga osh qilarlar. Qolgan 3 ta ovqatni ayolim. Ha, chuchvara, sho'rva, manti tayyorlashni bilaman. Hozir mana osh qilishni ham o'rganyapman. Bugun osh pishiramiz. Kumush maydalab to'g'raymiz. Osh kinmi? Kichkin, kichkin. Mana Li deb chaqirardik boshda kelganimizda Xitoyda. Keyin onam aytdi, bir o'zbekcha ism qo'yaylik dedi. Kimdir Zumrad dedi, kimdir bir boshqa ismlar aytdi. Men aytdim, yo'q, Kumush qo'yamiz. O'tgan kunlarini men juda yaxshi ko'rardim nasarini. O'sha Otabek Kumush muhabbati sifatida Kumush deb ism qo'yganmi? Hozir Kumushoy deb chaqiramiz. Kumush deb. Bir ikki marta bozorga borsak yoki boshqa joyga borsak, Xitoycha gaplashib qolamizda. Xitoylik kelinmi? Hamaytun haqtoli. Ha, yaxshi ko'rgan bizlar deb buni qiladi. O'zbekcha bilaman ekan esa, keyin ayolim ozgina bilaman deb qo'yadilar. Men unga o'zbekcha gapirsam, uydagilar hammasi o'zbekcha gapirishamiz. Endi tushunganini tushunadi, bu tushunmasa telefonda tarjima nimasi bor. O'shanda bu hali o'zbek tilim yuqori darajada emas, lekin harakatdaman. To'g'ri fikrimni tushuntirib bera olaman, faqat sekinlik bilan. Biroz o'ylab gapiraman. Taxminan 500 taga yaqin o'zbekcha so'z bilsam kerak. O'zbek tilini o'zimga bir yaxshi domlam bor edi. Ingliz tilini o'qitgan domlam uyga kelib dars o'tkazadi. Mayli, yaxshi bo'ling, mayli, yaxshi qoling. Salomat bo'ling. Xo'p, haya. Karantin bo'lgani sabab o'qituvchimiz kelmayapti. Uyda o'tilgan darslarni takrorlayapman. Umid qilamanki, yaqin kunlarda yana mashg'ulotlarni davom ettiramiz. Yaxshimi? O'zi ham harakat qiladi, nima yozadi, kitob o'qiydi, shu o'rganishga.
Qo'limda ikkita darslik bor. Xitoy o'zbek tili va ingliz o'zbek tili. Ingliz o'zbek tili darsligidan asosan og'zaki gaplarni, xitoy o'zbek tilida esa grammatikani o'rganyapman. O'zimiz xitoy tilini ochganimiz uchun maktabda bolalar orqali o'sha bolalarga dars o'tkazganimizda maktab mana o'zbekchasiga maktab bo'lar ekan. Mana shuna qilib ayolim o'zi ham o'zbek tilini o'rganishni boshladi. Unaqasi davom etirish uchun. Ham bolalarga xitoy tilini o'rgatayotdi, ham bolalardan o'zbek tilini qaytimi nima edi, olayotdi. O'tlinglar, qingzu, gapi, jiang. Mana shunaqa so'zlar orqali. Yana qanday yo'sada, qanday okayda. Shu tarzda ham o'zbek tilini o'rganyapman albatta. Men inglizcha gaplashaman kinoyim bilan. Masalan, meni ingliz tilimda writingim yaxshi emas edi, o'rgatdilar, speakingdan yordam berdilar. O'zlari ingliz tili juda ham yaxshi. O'shlar bilan gaplashib speakingim kuchaydi. Dadajon deb murojaat qiladi. So'raydi, dadajon, choy ichasizmi, ovqat yeysizmi? Qiyinroq so'zlari bo'lsa, o'g'illarim bilan ingliz tilida gaplashadi. Ular orqali menga tushuntira oladi. Bir kuni shunday tashqariga chiqsam, qaynonasi bilan ketyapti ekan. Assalomu alaykum deb o'tib ketdi. Bitta o'shani o'ziga ham qancha xursand bo'ldik. Bizni tilni ham hurmat qilib, shunchalik axir o'zimiz tilimizda salom berdi o'sha kelini. Salom berib, assalomu alaykum deb qo'lini uzatib, so'rashib harakat qilyapti o'zimizni o'zbekona nimalariga. Kelin bilan kelgandan keyin bular Xitoyga ham ketib, u yerda ham hozir yashash mumkin edi. Sababi bular hozir ko'p til biladi. Lekin o'g'lim yo'q, biz O'zbekistonda yashaymiz. O'zbekistonda yangiliklar yaratishga harakat qilamiz deb Xitoy tili yo'nalishi bo'yicha to'garak ochib, maktab bolalarini Xitoy tiliga o'rgatib borishyapti. 10 yillik umrim chetda o'tdi, musofirlikda o'tdi. 4 yil Rossiyada qurilishda ishladim, 6 yil mana Xitoyda o'qiyapman. Ona yurt boshqada, bu yerda tabiat boshqa. Odamgarchilik boshqa, ota-ona shetdi, do'stlarim shetdi, O'zbekistonda o'zgarishlar katta. Biz yoshlar uchun juda bir katta imkoniyatlar yaratildi. Shuning uchun shetda qolib, o'zim o'qigan maktabda, Guliston shahar maktabi, 8 sonli maktabda Xitoy tili to'garagi bo'yicha boshladik. Hozirgi kunda to'garagimiz endi yuqori tashkilotlarning yordami, rahmat deb aytib qolaman, Xitoy tili maktabimizga kirgizilyapti. Mening maktabim bundan 12 yil oldin shu maktabni tamomlab katta hayotga qadam bosganmiz. Endi ilm bergan maktabimga qaytib, xudo xolasa o'sha bolalarga xitoy tili bo'yicha dars berish shunga hozir harakatdamiz. O'zim o'qigan sinfim shu sinfda xitoy tilini to'garagini ochganmiz. Marhamat. Xanyuja o'sha, ya'niki xitoy tili to'garak xonasi deb yozilgan dars jadvallarimiz soatlari belgilangan. Prezidentning 5 tashabbusini va Xitoy va O'zbek aloqalariga mustahkamlash uchun o'z hissamizni qo'shish harakatidamiz. 对,担心,那个时候 Xitoyda pandemiya yangi yildan oldin boshlangan edi. Ota-onam qishloqqa, qarindoshlarimiznikiga borib kelishgach, uydan chiqishmadi. Men har doim ular bilan aloqada bo'lib turdim. Ota-onam ham o'z navbatida mendan xavotir olishdi. Masofadan turib bir-birimizni qo'llab-quvvatladik. Hali hammasi yaxshi bo'ladi deya dalda berdik. Xitoyda mana shu kasallik birinchi paydo bo'lgan paytda koronavirus. O'g'lim Xitoyga o'sha yordam olib borishga nima qilganda biz rostdan aytsam sal xavotirlandik, sababi bu kasallik bizni juda qo'rqitdi. O'g'lim shunga qaramasdan, "Yo'q dada, men u yerda yurtdoshlarim juda ko'p, kursdoshlarim bor, ularga men hozir yordam bermasam bo'lmaydi" deb bir martasiga 15 ming dona, yana ikkinchi martasiga 12 ming dona shu niqoblarni olib borib, Xitoyda berib, yana qaytib keldi. Xitoyda vaziyat og'irlashganda O'zbekiston hukumati beg'araz yordam ko'rsatganini alohida ta'kidlamoqchiman. Bu sinovli kunlar ikki mamlakatning aloqalarini mustahkamladi. Vaqti kelib Xitoy ham zarur mahsulotlar va tibbiyot xodimlarini jo'natdi. Shifokorlarga turmush o'rtog'im tarjimonlik qildi. Yana men qor yog'ishini birinchi bor O'zbekistonda ko'rdim. Xursandligimdan uyga kirmay tomosha qilganman. Natijada shamollab qoldim. Oyjon o'shanda 10 kunga shifoxonaga olib borib meni davolatgan. Tropik iqlimda o'sganim uchun qor yoqqanini ko'rmagan edim. Uyimni, ota-onamni albatta sog'inaman. Yaxshiyam internet bor. Tez-tez gaplashamiz. Kunim qanday o'tgani, nima ishlar bilan band bo'lganim, o'zbek tilidagi muvaffaqiyatlarim haqida so'rashadi. Onasini sog'inadi,
baribir o'zining yurtini sog'inadi. Masalan, bizda bugun havo bunaqa bo'ldi. Shunaqa tadbir qildik deb aloqada ushlab turadi. Biroq yangilik bo'lsa, darhol lekin nima qiladi? Rasmga tushirib, jo'natadi. Salat qilsak ham yoki agarob endi ko'karyapti, pomidor ekyapman yoki bolgarskiy ekyapman, yonimga suv qo'yadi, rasmga tushirib, ularga jo'natadi. Xitoylik qudalarimiz bilan hozir biz internet orqali gaplashib turibmiz, lekin ularning kelishini kutyapmiz. Ular kelish kerak, karantinlar o'tsa, xudo xolasa. Bu meni hayotim va o'ylaymanki, to'g'ri yo'l tanlaganman. Taqdirimdan ham nolimayman. Afsus ham yo'q. Bu yerda meni hurmat qilishadi. Ayniqsa Oyjon, hech qachon urushmagan. Hamma narsani sabr bilan tushuntiradilar. Ulardan ko'p narsa o'rganyapman. Mana bugun osh qilishni ham o'rganib oldim.